Talabalarimiz yozib qoldirgan anonim xatlar. Toshkent davlat texnika universiteti ahliga alangali salom. Duo qilinglar, ota-onamni hoji qilay. Dardim ko'p, aytay desam. Kelajakda meni nima kutayotganini bilmayman. Rektorimiz legenda. Guruhga yana 5 ta qiz kerak. 2004, 2005 bo'lsin. Ota-onamni hamisha quvonchda va baxtli ko'rish. Behruz, tezroq uylan. Non olishimga pul yo'q. Men u bilan yarashmoqchiman, lekin yarashmaganimiz ikkimizga ham ma'qul. Shunday qilib, Maksim doda ham olamdan o'tdi. O'zim yolg'iz qoldim. Qarang, bu yulduzlar, insonlar.